İbrahim Adham degan mashhur ataqli olimlardan bo'lgan. Bu kishining oldiga bir kishi kelgan ekan. İbrahim Adham oldi. Kelib, "Ey imom, men gunoh ishlardan qutula olmayapman. Gunoh ishlarni qilib qo'yapman. Shu gunoh ishlardan qanday to'xtalaman? Shunga yo'l ko'rsatsang", deb İbrahim Adhamdan so'ragan ekan. İbrahim Adham aytgan ekan, "Men senga 5 ta narsani aytaman. Shu 5 narsani qaysi birini qilsang, gunoh qilsang ziyon yo'q" degan ekan. 5 ta narsa, shuni qaysi birini qilsang bo'ldi, gunoh qilsang ziyon yo'q senga degan ekan. U odam suyunib, xursand bo'lib ayt deganda birinchisini aytgan ekan. "Iza aratta an ta'sillah fala ta'kul min rizqillah." Agar gunoh qilishni xohlayotgan bo'lsang, gunoh qilishlikka qiziqayotgan bo'lsang, Alloh taoladan rizqini yemasdan gunoh qilaver degan ekan. Alloh senga bergan rizqni yeb turib, Allohga qarshi chiqasanmi? Allohdan rizqini yemaginda gunohni qilaver degan ekan. U kishi aytgan ekan, "Subhanalloh, qaysi rizqni yeyman? Allohdan rizqi bo'lmasa, boshqa qaysi rizqni yeyman?" degan ekan. Ikkinchisini ayt degan ekan. U aytgan ekan, "İza aratta an ta'sillah fakhruj min ardillah." Agar gunoh qilmoqchi bo'lsang, Alloh yerini tashlab boshqa yerga borib gunoh ish qilgin degan ekan. Agar gunoh ish qilmoqchi bo'lsang, bir odamni uyiga kirib olib, uyda egasiga qarshi ish qilasanmi? Agar gunoh ish qilmoqchi bo'lsang, Alloh taoladan yerdan chiqqunta boshqa yerga borib turib gunoh ishini qilar degan ekan. Subhanalloh. Qayoqqa boraman bo'lmasam? Degan ekan. Uchinchisini ayt degan ekan. Uchinchisini aytgan ekan, "Agar sen gunoh ish qilmoqchi bo'lsang, shunday yerga borgin, Alloh seni ko'rmasin. Alloh ko'rmaydigan yerga borib gunoh ish qilaver" degan ekan. "Ey Ibrohim, qayerda Alloh ko'rmaydi? Hammayni ko'rib turadi-yu. Qayerga boraman?" deganda, "Subhanalloh. Ta'kul mir rizqillah va taskunu fi ardillah va fi kulli makanin yarak va ta'sillah." Subhanalloh, Allohning rizqini yeb, Allohning yerda yashab, Alloh qayerda bo'lsang ko'radigan bo'lsa, gunoh ish qilasanmi degan ekan. U kishi aytgan ekan, "Mayli, to'rinchisini ayt" degan ekan. To'rinchisida, "Sen gunoh ishlarni qilaver" degan ekan. Faqat malakul maut kelganda, malakul mautga aytgan, "Jichin, ozgina to'xtab turgin, men tavba qilay. Agar tavba qilsang, gunohlaring kechiriladi." Malakul maut kelgan paytda, "To'xtab tur, men jichi tavba qilib olay, ibodat qilib olay" deb aytgin deganda, subhanalloh. Kim unday qila oladi? Malakul maut kelib joningni sug'raman deb tursa, kim unday deya oladi? Desa, u kishi aytgan ekan, "Subhanalloh. Ta'kul mir rizqillah va taskunu fi ardillah va fi kulli makanin yarak va la tastati'u raddal malaki idza atak va ta'sillah." Allohning rizqini yesang, Allohning yerida yashasang, Alloh taolo qayerda bo'lsa ham ko'rsa, malakul maut kelsa to'xtata olmasang, gunoh ish qilasanmi degan. Beshinchisini ayt deganda, "Mayli, gunoh ishlarni qilib o'lib ket. O'lganingdan keyin qiyomat kuni do'zax farishtalari kelib, do'zaxga yetilayotgan paytda sen men bu yoqqa bormayman deb aytib olgin." Qiyomatda bo'ldi, o'lding gunohni ustida. Zabaniyatu al-jahannam, do'zax farishtalari do'zax tarafga yetalasa, "Men bu yoqqa bormayman, men bu yoqqa bormayman, men jannat tarafga yuraman" deb aytib olgin deganda, u kishi aytgan ekan, "Bunga kim kuch yetadi" degan ekan. Qiyomat kuni do'zax farishtalari yetalab turadigan bo'lsa, u kishi aytgan ekan, "Ajaballak, ta'kulu mir rizqillah va taskunu fi ardillah va fi kulli makanin yarak va la tastati'u radd al-maut idza atak ولا تملك لنفسك جنة ولا نار ثم تعصيه." سبحان الله. Sen juda qiziq odam ekansan. Allohning rizqini yesang, Alloh taoloning yerida yashasang, Alloh taolo qayerda bo'lsa ham ko'rsa, seni ko'rsa va malakul maut kelsa, o'lim farishtasi kelsa, uni to'xtata olmasang, qiyomat kuni o'zingga jannatga kirishlik yoki do'zaxga kirishlik seni qo'lingda bo'lsa